uni karantin tartib bilmasa. Ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan va jamoat muhokamasiga sabab bo'lgan bu holat 2-aprel kuni soat 14:30larda Navoiy viloyati Zarafshon shahrida sodir etilgan. Zarafshon hududidan o'tuvchi A379 yo'lning 199-kilometrida harakatlanib kelayotgan davlat raqami 85051 TTB bo'lgan va yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi Matiz rusumli avtomashina inspektor tomonidan to'xtatiladi. Hammamizga ma'lumki, yurtimizda karantin sababli yo'lovchi tashish avtotransport vositalari harakatlanishi vaqtinchalik to'xtatilgan. Biroq bu haydovchi karantin qoidalariga amal qilmay, yo'l varaqasiz harakatlanayotganligi, boz ustiga avtomashina salonida 2 nafar fuqaro ham bo'lganligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi katta inspektori Narziyev va Zarafshon shahar Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Fatoyevlar tomonidan qoida buzar haydovchiga nisbatan qonun doirasida bayonnoma rasmiylashtirilayotgan vaqtida haydovchi qo'pol tarzda xodimlarga faol qarshilik ko'rsatadi. Davlat organi xodimining qonuniy talablariga bo'ysunmagan haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga asosan tegishli tartibda chora ko'rildi. Abdulla O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi 2-qismi, 183-moddasi va 194-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etgan deb topilsin va unga 54-moddasi 2-qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobari, ya'ni 4,460,000 so'm jarima jazosi, 183-moddasi bilan 15 sutka muddatga ma'muriy qamoq jazosi, 194-moddasining 1-qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobari, ya'ni 223,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasi tartibida uzr kesin. Og'irroq jazo 15 sutka muddatga ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Shu o'rinda tunukun xizmat vazifasini o'tayotgan sizu bizning sog'ligimiz hamda xavfsizligimizni o'z manfaatlaridan ustun qo'yib, burchiga sadoqat bilan yondashayotgan organ hamda sog'liqni saqlash xodimlari mehnatini qadrlash, karantin qoidalariga qat'iy amal qilish zarur. Ayzab Rasulla Shahobiddin Sayfiddinov Navoiydan tayyorlandi.